johiz rivoyat qiladi uquba ibn abu sufiyon o'zini o'g'lini muallimga topshirayotib odob beruvchi kishiga topshirayotib shunday dedi meni bolamga odob berishda birinchi qiladigan ishing o'zingni isloh qilishing bo'lsin meni bolamga tarbiya berishda birinchi qiladigan ishing o'zingni tuzat chunki ularning ko'zlari seni ko'zingga bog'langan sen chiroyli ko'rgan narsani ular ham chiroyli ko'radi sen xunuk deb bilgan narsani ular ham xunuk deb biladi kimdan ta'lim olyapti bolalarimiz o'shanga e'tibor berishimiz kerak masalan behayo kiyinib yurishlikni de, madaniyat deb biladigan o'qituvchini ok qo'lida bo'lsa bolangiz o'sha narsani madaniyat deb biladi avratlarni yopib qizlarimiz hayosi bilan ibosi bilan ko'chada yurishligini bu qoloqlikni alomati deydigan muallimani qo'lida bo'lsa bularga nisbatan qarash ham shunaqa bo'ladi o'qituvchi muallim murabbiy tarbiya beradigan qanaqa odam bo'lsa o'quvchilar ham xuddi shularni shuning uchun kimdan ta'lim olayotganligini farzandlarimizni qarab qo'yishimiz kerak bo'ladi sen chiroyli ko'rgan narsani chiroyli ko'radi bolam sen yomon ko'rgan narsani yomon deb biladi bolam farzandingizni odob beruvchiga muallimga tarbiyachiga topshirdingiz bo'ldi nazaringizda nima demoqchimiz otalar bilan muallimlarni o'rtasida hamkorlik bo'lishlik kerak qarz ikki qo'ldan chiqadi agar berdim qutuldim deydigan bo'lsangiz u o'qituvchi nechta o'quvchisi bor qo'lida qaysi biriga diqqat qilib ulgursin ota ona tomondan nazorat bo'lishlig kerak bo'ladi tarbiya chiroyli bo'lishigi uchun qarang ibn abu abus yana nima deydi meni bolamga odob berishda birinchi qiladigan ishing o'zingni isloh qilishing bo'lsin muallimga aytyapti bu gapni sen chiroyli ko'rgan narsani ular ham chiroyli ko'radi sen xunuk ko'rgan narsani ular ham xunuk ko'radi ularga hukamolarning siyratlarini adiblarning axloqlarini gapirib ber va farzandimni men bilan qo'rqit nima degani bu nima degani bu dadangga aytaman degan. bu 'shu bo'qisda otganlar biladi dadangga aytaman deydi dadangga aytaman deydi ayt olmaydi deydi nimaga dadam kelmaydid ba dadam kelmaydi chaqirsa ham bormaydi oxirgi ota onalar majlisiga chaqirganda maktabda farzandlaringlarni mana erkaklar o'tiribdi qo'l ko'tarib qo'yinglar deb borganlar bitta ikkita uchta bo'ladi mingta odamga to'rtta odam bo'ladi dada ota onalar mayli enang borib qo'yadi deydi sizni davomchigiz edi shu bola sizni vujudingizni davomi edi qanaqa odam bo'lishligi yaxshi yomon bo'lishligi sizga kerak edi siz bormadingizmi endi xafa bo'lmang oqiba davom etadi ularga kasalini bilmay turib dorini berishga shoshilmagan tabib kabi bo'l kasalni aniqlamay turib tabib dori tayinlamaydi kasalni aniqlaydi keyin dorini xuddi shunaqa odam shunaqa muomala qilgan farzandlarimga bu ishdi işte senga suyandim farzandimni tarbiyasida senga suyandim uni senga topshirdim sen meni uzrni qabul qiladi deb kutma farzandlar ota onalarning ko'zini quvonchi shuning uchun muallimlar o'zidagi eng zo'r narsani berish kerak eng zo'r narsani berishlik kerak ibn holdin o'zining muqaddamasida rivoyat qiladi horuna rashid o'zini o'g'lini muallimga topshirayotib shunday dedi <laughs> albatta amiral mominin senga o'zini jonini ko'zini quvonchini topshiryapti ota onalar uchun farzand bu qalbni chechagi ko'zni quvonchi qalbni bir gavhari shuning uchun muallimlar ham yelkasidagi omonat qanchaligini bilishi kerak mullimlarga aytiladigan so'z yog'och usta yog'och bilan muomala qiladi yurist advokat odamlarni muammolari bilan muomala qiladi temirchi temir bilan muomala qiladi tabiblar insonni jasadi bilan muomala qiladi bir hunarni ikkinchi hunardan balatligi, shu hunar nimani ustida bahs yuritadi shunga bog'liq demak yog'ochdan ko'ra temir balandroq temirdan ko'ra tilla balandroq tilladan ko'ra insonni jasadi balantroq endi muallimlar nima bilan muomala qiladi insonlarni ruhi bilan muomala qiladi tabiblarni ishi ham oltmish yil yetmish yil keyin ketadi sizlar ming parvarish qilinglar doktor akalar nima bo'ladi baribir ketadi ammo muallimlar odamni ruhi bilan muomala qiladi agar to'g'ri tarbiya qilinsa abadiy jannatga boradi bu ruhi aks holda abadiy tushunarlimi shuning uchun muallimlarni ishidaqa mas'uliyatli xatarli va sharafli ish yo'q lekin taassuf bizda muallimlarni qadri eng past hisoblanadigan mehnatlardan eng oz oylik kimniki o'rni kelganda aytib qo'yaylik akalar maktabga pul sarflanglar bolalaringlar o'qiyapti pechka olib borib beringlar leninnim solib beringlar romini to'g'rlab beringlar qishda bealo issiqroq o'tirsin sharoit qilinglar doskasi yangilab beringlar qaranglarda yetmishinchi saksoninchi yilgi jihozlar bilan turibdi siniblar silarga kerak ularni o'qishi birodarlar sizlarga kerak muallim esa jamiyatdagi eng muhim eng afzal toifa farzandlar bilan muomala qiladi demak muallim ollohdan qo'rqish ah kerak oqni ah oq deyish kerak qorani qora kara deyishlik kerak muallim ollohdan qo'rqishi kerak chunki muallimni ko'zi bilan qaraydi farzandlar dunyoga agar yaxshilikni o'rgatsa yaxshi yomonlikni o'rgatsa yomon bo'ladi